Haftani, akalar, payshanbasi. Voy, mashalloh. Yana boshlab qolibdimi bu? O yaqin bu. Yaqinmi? 15 kun, 20 kun avvalda tug'adi bu. Birovga bormaydi, xudo Bu xohlasa. So'zga ham uzun uzun ekan, ha, qo'l ushlaydigan, uni qarang. Hozir o'g'ilni oxiri bo'lsa. Ilon tushu, ha? Ikki tush. Akalar, birinchi bo'lasiga inshaalloh, misol uchun olsangiz, baraka topib, 10 yil, 15 yillab sigir qiling. Yoshiga savol qo'shni toshmi ekan bu? Voy, mashalloh. Ya, akalar, baquvvat ekan. O'sadi yana. Yana o'sadi. Adam yigitsi emas. Kim aytyapti? Nima qilyapsan? 200 tug'ma, 200 tug'ma bu. 8 oy. 8 oylik. Voy, mana shu sentabr o'tib turar ekan-da. Ana, yuvoshmi aka? Nima qilyapsan? Chap, o'ng, orqa, old tanlab. Biror ushlab turgani yo'q. Joy rak bosib qo'yib, birinchi o'rin yuvoshligi. Olgan odam baraka topsin. Akalar, 6 kilo. Mana endi 6 yil to'lyapti. Yarmini chiqarib. Akalar, mana. Mana hali to'lmabdi. 6 kilo, 8 yil to'lyapti. Bolasi 2 yoshi. Bolasi 3 yoshi. Tushunarli. Ya vodiysiga Samarqandga доставка si ketdi. Qanaqasiga? Samarqandga bittasi emas ketdi. Vodiyga o'tib berasiz ekansan. Vodiyga o'tib beraman. Sut yo'nalishda, hurmatli akalar, uka, opa, singillar, bilasizlar, bitta sigirni 16-17 ta bolasini olsa bo'ladi. Eng qizig'ini aytaymi? Bu endi birinchi tug'ma ekan, akalar. Xudo xolasa, mahallani sut bilan ta'minlaydigan sigirlar bo'ladi inshaalloh. Akalar, birinchisi bo'g'oz, ikkinchisi bo'g'oz, mana uchinchisi bo'g'oz. Yillar sigir qilasiz, arzoncha Sardorbek akamni molxonasidamiz. Go'zallari, xipchanlari, chiroylilari. Akalar, ko'z yoqadiganlar. Shaqlarini qarang, bular chiroyliligini. Inshaalloh shularni chiroyli qilib video обзор qilib beramiz. Barchaga assalomu alaykum, akalar, uka, opa, singillar. Xudo xolasa, biz Andijon viloyati Sharxon tumani O'rta Sharxondan arzoncha Sardorbek akamdan 3 bosh chiroyli, sifatli sigirlarni qo'ldan kelgancha video обзор qilib beramiz. Bular sut yo'nalishdagi, xudo xolasa, akalar, bilyapsizlar, yildan yil sigirlarni qadri oshyapti, narx ko'tarilyapti. Xudo xolasa, yildan yil narxi oshaveradi bularni. Oldiga bola tushib qolsa, narx, akalar, yana oshib ketadi. Xudo xolasa, yaqin bo'g'ozlar bor ichida. Inshaalloh to'liq qilib ma'lumotlarni beramiz. Yillarni ushlab, akalar, bo'ylarini o'lchab, xudo xolasa, ma'lumotlarni beramiz. Valisher o'ziga obuna bo'linglar, likelarni bosib turinglar. Xudo xolasa, bugun arzoni bo'ladi. Bozorda ancha arzon beraman deyapti. Yana talashib, tortishib video обзор ni bombasini qilib beramiz. Assalomu alaykum. Yaxshi keling. Qadarbek aka. Jimisiz. Ha, joningiz sog'mi, charchamayapsizmi? Ovchilar yaxshimi? Rahmat, Allohga shukr. Zo'rlarni olib kelib qo'yibsiz, aka. 3 dona bor. Go'zali. Sut yo'nalishda bular. Sutga xudo xolasa. Gap yo'q, Bolani aka. ham beradi, sutni ham beradi bular. Voy, inshaalloh. Gilamli birinchisiga mana Mana bu. qo'llar российский cho'zi postiram. Aka, voy, mashalloh. Bo'yi ham, bo'yi. Bo'yi ham qarang. To'shlarini qarang mana. Akalar, laykni bosib borasizlar. Bugun hafta kuni 23-iyul bo'lyapti. Haftani, akalar, Uni qarang. payshanbasi. Mana. Voy, Buni bilyapsizmi? mashalloh. Yana boshlab qolibdimi bu? Bu yaqin bu. Yaqinmi? 15 kun, 20 kun avvalda tug'adi bu mol. Birovga bormaydi, xudo xohlasa. So'zga ham uzun uzun ekan, ha, qo'l ushlaydigan, uni qarang. Mana. Hozir o'g'limni hozir chapilib shaxsan. Olgandan baraka topsin, Sardorbek aka. Xohlasa baraka topadi. Sardorbek aka, bir tishini ochib, bo'yni o'lchab beraylik, onlayn savdo qilaman degan beraverasizmi? Beraveramiz. Akalar, mana. Misol uchun birinchi bo'yi, mana telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim, bo'y katta lekin moldi. Mana, akalar. Pastdan tepaga qarab yuramiz. Mana, olchi. Aka, 1.35 ekan, aka. 36 shart 1.35 ga berasiz. 35, 36, 37. Ha, 35 ga berasiz. Olsin. 35 ga. Plus. Plus. 35 ga oling. Bolasi 34 olsin. Tushunarli. Kurayni ochib bering. Do'kon ochib berinchi, qani ko'raylikchi. Sardorbek aka. Aka, Mana. ilon tushu, ha? Ikki tush. Akalar, birinchi bo'lasiga inshaalloh, misol uchun olsangiz, baraka topib, 10 yil, 15 yillab sigir qiling. Yoshligi to'shsa boribdi aka buni. To'shmi, toshmi, aka bu? To'sh, to'sh. Voy, mashalloh. To'shini qarang. Akalar, baquvvat ekan. Hali bu o'sadi yana hali. Yana o'sadi? O'sadi. Sardorbek aka, yurgizsa bo'ldi mana. Mana shu bir yetala ayollarni ko'rsatib bering. Ko'rating, ha? Oluvchilar Varishadagi yetalama moldi deydi. Gap yo'q. Yetaling, aka. Aka, oqalari ham. Kattayib qolibdi bu, уже kumush tushib qolibdi. Xudo xohlasa necha kun tug'averadi inshaalloh. 15 20 kun. Bir oyga bormaydi. Xudo xohlasa. Minus endi bag'i. Xudo xohlasa buni avgustga tug'adi-da. Xudo xohlasa. Inshaalloh. Barcha Akalar, bo'ylab bir o'tmish chiqyapti, ko'ryapsizlar. Российский bo'limi. Российский, ha? Ashada kelgan bu. Ashada. Iniqonda kelgan. Iliqonda qonday kelgan. Qonda kelgan. Bitta Tushunarli. Akadan olganman. Tirikchilik. Aha. Dehqonchilik emas menga. Tushunarli. Aytib deb yurdi akalar. Bizga shu ozgina foyda qilsa barcha. Aha. Sotaman. Lekin zo'rlarni ushlaysiz, e? Ha, men o'zi bilasizmi, yaxshi sifat. Yaxshisini ushlaydi, yaxshisini ushlaydi akalar. Tuyoqlarni ko'ring, baquvvatligini ko'ring, yuvoshligini ko'ring. Akalar, endi sigir birinchi o'rin yuvoshligida. Sardorbek aka, molingiz xudo xohlasa sut yoraveradi. Yoradi. Inshaalloh. Xudo xohlasa. Sardorbek aka, baylavering. Ko'p kuttirmiz obunachilar, bitta qaytaveraylik aka. Aha. Mashina bir qiziqqani sigir quvolaman deganiga. Sardorbek aka, qanchaga berasiz? Yaqin qilib aytaymi? Keling, yaqin qilib ayting, qani eshiting. Bayla olyapman shuni. Yaqin qilib aytganingizdan ko'ramiz hozir. Akalar, so'skalari ham chiroyli ekan, dana ekan boru. Haqiqatdan chiroyli ekan. Xo'p, hurmatli chorvadorlar, qiziqqan telefon qilinadi, O'zbekiston bo'ylab beriladi. Endi vodiy bo'ylab bepul qilib berasiz. Valshiy. Доставка sini ichini. Bu hozir man siz nimasi elda xizmat yuribsiz. Ko'p joyda ko'ryapsiz, bozorlarda ko'ryapsiz. Mendan boshqa odam mana shu mollarni boru 40 million, 42 million narx aytadi. To'g'ri. To'g'rimi? Aha. Men 40 million aytmayman. Qani 38 million kami bor. 38 million so'm 38 million kami bor. qancha kami bor? Kamini kelishtirib beraman xudo 1 xohlasa. million kam qilib berasizmi yana? 1 Yana million? savdosi bor yana lekin. Savdosini 1 million qilib bersam, 37 ovchilar xursand bo'ladimi siz uchun? Yo'q, yana kamini qilib berasiz. Va sen o'zidan chiqdim desin, Aha. yana 37 millionga o'tib beraman. Bor aka. Доставка si qayergacha qilib berasiz? Vodiy bo'ylab sizdanmi? Vodiy bo'ylab бесплатный. Vodiy va sizdan Mendan. O'zbekiston bo'ylabchi? O'zbekiston bo'ylab bo'lsa, Samarqandgacha доставка si ketdi. Yo'g'i. Akalar, Samarqandgacha mashina qilib beradi inshaalloh. Bor aka. Gap gap. 37 million so'mga. Mana shu o'zidan chiqdim desin, yana kelishtirib beraman. Ey kam bo'lmang. Akalar, Ikkinchi molimiz. Sigirni bor, tug'ib qo'ysa bor 50 millionlik bor. Inshaalloh akalar. Tug'ishiga hali, hop. Uni qarang. Bu ham российский Bu emasmi? ham российский. Bilinib turib to'n aytyapti, to'n. Nima qilyapsan demayapti. Ikkinchi tug'ma aka bu. Ikkinchi tug'ma bu. 8 oylik. 8 oylik. Voy mashallah, sentyabrga o'tib tug'ib berar ekanda, ha? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa akalar, go'zal ekan. Go'zal. Chiroyli. Aka bir aka jipini российский da bitta qilib olaman degan berasiz lekin. Beraman. Aka jipini baqib qo'yiladi российский da. Sigir qilaman desan, Sigir qilaman deganiga zo'r tushadi-da. Zo'r tushadi mana shu. Ko'rsatib, yetalab ko'rsatib beraman sizga. Ha, buni bu yoqqa olib qo'ying bir chekkaga. Akalar, ikkinchi tug'ma ekan, tuyalari butun. Xudo xohlasa yenilari mana ko'ryapsizlar, ko'chada kelgan. Sut yo'nalishdagi 8 oylik bo'g'oz. Tuyog'ini qarang baquvvatligini. Mana mashalloh. Balki? Voy aka, Bo'yni ushlab bering. bo'yi birinchi bo'yi. Ya'ni chinosiz keyin mol benzin qiladi-da. To'g'ri. Balki Bu ham mana shu sherik ekan. 135. Sherik ikkovi bir xil ekanda. 135 yo'l olsa, 35 tepasi. Akalar 1.35 dan ikkovi ham российский. Buni qarang. Qani yuvoshmi aka? Mana. Mana. Nima qilyapsan Buni demayapti. qarang. Mana. Chap, o'ng, orqa, oldi tanlamaydi. Mana. Mana aka. Kichkina kichkina bolasi Birov ushlab turgani yo'q. Mana. Shu joyga lak bosib qo'ying. Birinchi o'rin yuvoshligi. Olgan odam baraka topsin. Bir janob. Unga ilish qarang. Oq yeli. Yoraver ekan ha. Yoradi ilish. Akalar, ichdi va shotiga sig'maydi-da. Ichini ham ochib beraymi? Och bering ichini. Sразу ochib bering ichini. Kechani. Akalar, Olti kurak mana. Olti kurak. Mana endi oltinchisi endi to'lyapti. Yarmini chiqaribdi. Bitta tuqqan bu mol. Ikkinchisi bo'g'oz. Ikkinchisiga bo'g'oz. Xudo xolasa. 8 oylik, 8 oylik o'tgan. 8 oy yosin. Bu toza российский. Toza jup kelgan bular. Jup kiygan. Tushunarli. Mana uni parida bu. Sheri ekan aka u. Ha, biri ola, biri qizil ola qilib oladi. Yo'q, o'zi российский shunaqa bo'ladi ranglari. Ha, mana. Sut yo'nalishida bular. Ikkada bular. Sut yorib yuboradida bular akalar. Sutga ham, go'shtga ham, hamma bolani ham zo'r beradi bular. Xudo xolasa. Bolani ham kami gibrid beradi, gibrid, kami gibrid beradi. Kami gibrid beradi-da, to'g'risi. Российский tushadida bular ham xudo xolasa. Inshaalloh. Sardorbek aka, sigirlaringiz go'zal. Bilib turishibdi bu. Turishdi qarang. Voy jonivor. Turishini qarang. Buni qarang, ne? Eng qizig'i esli. Haqiqatdan esli ekan. Zileli qilmaydi. Haqiqatdan esli. Arg'amchiga uron bo'lgan mollar. Haqiqatdan esli ekan. Buni qarang mana. Sardorbek aka, Buni qarang. Mana shu. Sigiringiz zo'r. Mana. Yo tushunib turishibdi. Buni qarang mana. Akalar, buni qarang. Mana ustida arg'amchi yelkasi turibdimi? Hı. Mana. Buni qarang. Ketmayapti, Yeri qochib qanchalik ketmayapti. yuvosh bo'lishi kerak bu mol? To'g'ri. Xo'p. Aka, narxi qancha endi buni? Narximi? Narxini baylang, baylang. Baylab oling. Buniki ham boru, mana shu. Aha. Juda qimmat emas bu ham. Bu ham qimmat, xudo xohlasa. Yo'q, xudo xohlasa. Meni bilasiz, menda qimmat mol bo'lmaydi. Akalar, Sardor akam yoshini oladi va esligini oladi, sifatligini oladi. Buni qarang mana. Mol chandizdan qarang, hamma. Iti ham Buni ham bor. narxini aytaymi, mana shu? Turishini qarang bunday. Ha, Mana shu. Tosh million qilib so'raymi? Qani eshitasiz? Ha? Eshitasiz. 38 million deyapman. Yo, demang buni, boshqa ayting buni. Bor, 37 millionga ikkovsiga. Qancha oladi? 37 dan bo'lyaptimi? 37 dan bo'lyapti. Jupni olsa qancha aytasiz? Dinni o'tib beraman. 36 dan qilib berasizmi? Yo'q, kelishamiz buni, mana shu, xudo xohlasa. 36 dan qilib bering Endi jupini. mo bunga 40 million aytaman deb turadi. Ha? Endi nimaga buni российский 38 37 qildingiz, buni 40 aytyapsiz deydi obunachilar. Jupini 36 dan. 36 dan. Bor. Bor, bering. Доставка sini qilib berasiz. Beraman. Samarqandgacha qilib berasiz. Beraman. Akalar, Samarqandgacha. Nima, Samarqandgacha bo'lsa 37 dan ketdi. Ha, 36 dan ketadi. 36 dan ketdi. Bor, bering. Jupi. Jupa yakka yakkaga 37. Tushunarli. Akalar, jupini 36 dan 100 ga Samarqandgacha boradi. Vodiy bo'ylab o'tib berasiz ekan yoki rasini. Vodiy o'tib beraman. O'tib beradi akalar. Xudo xolasa. Sifatli, tug'sa oldiga bo'ladi, tushsa 50 million bo'ladigan sigirlar inshaalloh. Endi navbat Shu yetimizga mana. Necha oylik bu hozir bu? Bu yaqin bu. Bu ham yaqin ekan, bilinib turibdi o'zi. Yaqin, qarang mana. Qorinni qarang buni. Buni qarang. Qorinni qarang. Mana. Buni Mana akalar. Buni qarang. qarang. Buni qarang. Mana. Oq tutay. Turib tutay ishlaydi. Turibdi ham to'g'ri kelgan, Kelgan. emas akalar mana. Ishlamasa ham meniki tutaga ishlamay qolsa. Yo'q. Mana Turib shunaqa tutay ishlaydi. Shunaqasi bilan olaveradi, grandasi bilan. Bo'ybasini o'lchab bering buni. Shved. Shved. Biri 27 chiqar, biri 25. 25 ga olsin. 125. Biri 25 ga olsin. Tishini eshitdi-da, Sadab aka. Shu xudo xohlasa 8 taga to'ldi bu. Qani bismillah. Asa ochilibdi bu, ha? Ha, tak. Voy, Unga baquvvat, o'xshatmagan baquvvat. ishini. Baquvvat. Ehtiyot bo'ling. Shah. Ehtiyot bo'ling. Akalar mana. Mana. Aka, Hali yarim to'lmabdi. chiqardi, yarim chiqardi, yarim. 6 kurak, 8 Ha, yil chiqyapti. chiqaryapti ekan. Xohlasa Tushunarli. 2 ga olsin. Aha, Xohlasa 3 ga olsin. Tushunarli. Rosa ochilgan lekin. Ochilgan bu. Tug'adi, sutni yoradi. Akalar. Usti yo'lasi ochilgan. O'zi bilinib turibdi, o'ziga olmasa ham sutni beradiganlar ekanda bu. Beradi, xudo Turishini qarang buni. Hozir sharmanda. Hozir necha oylaysiz buni? Bu ham shunaqa 15 kun 20 kunda. Avgust o'tib tug'adi. Avgust o'tib tug'adi, xudo xohlasa bu. Akalar, avgustda 10larga tug'ib beramiz inshaalloh. Nasib. Nasib. Yilni boshlab qolibdi. Buni qarang. Chandini qarang. Mana akalar, yaqin bo'g'oz so'rovimiz o'zi bilinib turibdi, aka shunaqa tug'ib berar ekan. Yurishlar bilinib turibdi. Yaqin bo'g'oz. Bozorda bular. Yaqin. Yetuk. Xudo xolasa akalar, Buni qarang. Kallani ham ko'p qarang. kutmayman. Menga bo'g'oz kerak. O'zi molni bo'g'oz qilish qiyin bo'lyapti o'zi. Shvedlarni qochish qiyin. Ha, akalar mana naq Tayyora. bo'g'oz. Tayyora, o'ylanib yurmaysiz. Tug'sa sutni yoradiganlari. Yoradi mana. Sadorbay aka, narxi shu ayting endi bu. Narximi? 35 million. 35 million. 35 million kami bor. Kami qancha? Kami ancha kam. 33 berishadi. Ancha deganingiz. Yo'q. Hey, ancha devordingiz-ku. Baylab qo'ying, baylab qo'ying. Baylab qo'ying. Kelishdan oldiga qarang, kelishdan qarang. 33 ga nima deymiz? Yo'q. Qiynalib qolasizmi? Unda yo'q, menga ozgina foyda qilsa bo'ldi menga. Alisher, Ko'p qo'yilmaydi. yo'q, qo'ymayman men mollarga. Menga ozgina 33,5 berishadi bo'lmasam. Ha? 33,5. O'ylanmang endi. 33,5. O'ylanmang. Alisher, Voy. gapiraymi? Gapirmang. 35 dedimmi? Aha. 34 demang lekin. 34 ga vodiy ichiga Samarqandgacha доставка si ketdi. Samarqandgacha. Samarqandgacha bittasi emas ketdi. Vodiyga o'tib berasiz ekan, значит. Vodiyga o'tib beraman. Inshaalloh. Akalar, Samarqandgacha 34 million so'mga uyga boradi inshaalloh. Uyga boradi. Ne Avval gap? tarafi shunday borib, cho'pirish bilan qabul qilsa bo'ldi. Inshaalloh. Akalar, opalar, singillar. Sigirlarni ko'ryapsizlar. Juda ham go'zallari, sifatlilari. Haligi qiniqishi mol yo'q bu yerda. To'g'risi. Zoti bor, sifati bor, sut yo'nalishidagi sigirlar. Tavsiya qilaman. Sardorbek akamni uyiga kelaverasizlar, xohlasangiz kelib, yilini ushlab, ko'rib olib ketaverasizlar yoki onlayn savdo qilsangiz ham bo'ladi. To'liq qilib ma'lumotlarni berdik, ko'rdilaringiz. Yillarni ushlab berdik, bo'ylarni ushlab berdik. Mana. Xudo xohlasa bo'g'ozlari naq bo'g'oz olaverasizlar. Mana shu. Idishni yoradi idishni. Haqiqatdan yoradi ekan. Mana shu idish soladi. U xolta ham, ha? Xalta ham xaltada. Gap yo'q. Qog'oz yerinda, qog'oz yerinda Yo'q. hali Aha, saqqadaga pichak qilaveradi-yu, tushunarli. Haligi qo'li qiylanmasdan saqaveradi. Qiynalmaydi. Xudo Mol xohlasa. tushaveradi. Shunaqasi kerak obunachilarga. 4-30 oy ishlaydi. Molni kamchiligi, aybi bo'lsa, mol meniki. Gap yo'q. Qayerda bo'lsa ham u nimasi yo'q, qizig'i yo'q. Tushunarli. Akalar, ishonchli joydan, garantiyasi bor joydan olavering. Go'zallari, российский lari, shvedlari. Xudo xolasa, olgan odam baraka topadi. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Telefon qilib qiziqqanligi sotasiz. Sotaman qiziqqanligi mana men qiziqtirgan bering, sigir qilaman desa, olsin mana. Kam bo'lmang. Xudo xohlasa, ertaga novvos qilib bersa ham bermaydi pullarga. To'g'ri. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Omon bo'linglar.